Assalamu alaykum qadrli vatandaşlar. Sizlər bilan mən Rahmonov Rustam. YouTube tarmoqda ommalaşan mavzulardan bittasi bu Uzabzor kanali və Gay Xodim ortasidagi bo'lib o'tadigan konflikt. İkinci dolzarb masala bu bayroq qo'ytirmoqchi bo'lgan qiz. Ya'ni bayroq qo'ytirmoqchi bo'lgan qizga qisqacha qilib o'zim javobimni aytib o'tmoqchiman. O'tiradigan har xil narsalar bu. Lutchi boshqa narsani ustiga o'tirsangiz sizga yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, endi asosan Uzabzor kanali haqida gaplashadigan bo'lsak, Muhammad yaxshi taniyman, biz uka bo'ladi. YouTube'ga kirib kelishiga ancha maslahatlar so'ragan. Hozirgi kunda yaxshi kanallardan 100 mingdan ko'proq obunachisi bor kanallardan hisoblanadi. Tematikasi bu faqat shu moshina bozor, moshinaga oid kanal. Xo'sh, endi misol hozir gaylar bilan bo'lib o'tadigan konfliktga urg'u berib o'tadigan bo'lsam, qonuniy tochka zreniyadan Shuhrat Musayev, Oybek Rayimberdiyev qonun tarafidan aytib o'tdi. Buni bunga qanaqadir yangilik kiritish o'ylayman noo'rin bo'ladi. Video qilishimni sababi faqat bitta sababi bor. Bu mani ideologiyam kuch birlikda degan ideologiyasi. Video blogger bu bizning hamkasb kollega ish borasida YouTube ham hozir kunda ish bo'lib qolgan. Ish borasida biz kollega bo'lgani uchun bu mavzuda hamma video blogerlarni qo'llab-quvvatlayman va hamma video blogerlarni fikriga qo'shilaman. Shu jumladan Uzabzor kanalining admini Muhammadga ham o'zimni nima desam bo'ladi, men tarafdan har qanday yordamga ham tayyorman. Hozirgi kunda Sankt-Peterburg shahridaman, lekin O'zbekistonda 4,5 oy yashadim. 4,5 oyning ichida o'zim ham ko'rib guvohi bo'ldim. Juda ham gaylar, juda ham ko'p noqonuniy harakat qilishadi. Bulardan bittasi bu ko'rsatilmagan joyda radar bilan turish va hokazo agar aytib bersa, bu juda ham ko'p. Xalq bundan juda ham norozi. Mana bir yaqqol misollardan bittasi mana shunaqangi hozir YouTube'da ommalashayotgan mavzu. Bu endi nima bilan tugashi mumkin? Bu mavzu boshlandimi adminga, endi Uzabzor kanalining adminiga maslahatim shuki oxirgacha borish kerak. Yana do'stlar, bir masalaga urg'u berib o'tishim kerakki, biz faqatgina hozir bitta tarafni ko'ryapmiz, eshityapmiz. Hali ikkinchi tarafni ham ko'rganimiz, eshitganimiz yo'q. Gay xodimlar tarafdan ham qanaqangidir informatsiya yo'q. Informatsiya bo'lsa yaxshi bo'lar. Chunki bir tarafni eshitib xulosa chiqarish bu o'ylaymanki noto'g'ri. Ikki tarafni ham eshitib xulosani chiqarib, keyin bir qanaqangidir to'xtamga kelsa bo'ladi. Xo'sh, yana bir mani takliflarimdan bittasi Uzabzor kanali ko'rishimga ko'ryapman. 10 soat, 5 soat oldin video chiqargan. Muhammad, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, prямой translyatsiya yoki odamlar juda ham ko'p savollar berishyapti, kommentariyada ham juda ham ko'p savollar. Hozirgi kunda ahvolingiz qanaqa? Shuni chiqib o'zingizning kanalingizda aytib o'tsangiz, nima bo'ldi, nima qo'ydi, nima hozirgi kunda nima bo'lyapti, sud jarayoni boshlandimi yo'qmi, arizani qabul qilishdimi va shular haqida o'zgina to'xtalib o'tsangiz, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Boshqa video blogerlarga respekt, hamma, hatto Sanjar Usmonov ham va boshqa blogerlar, Uzbom TV, Oybek Rayimberdiyev, Shuhrat Musayev, balki yana boshqa video blogerlar ham bu mavzuda qanaqangidir video chiqarmoqchidir, lekin ikkilanayotgan bo'lsa, maslahatim video chiqaringlar, kuch birligida ommalashtirib bu mavzuni oxirigacha taygacha yetish kerak. Masalan, mana shunaqangi berdin Rossiyada obretni v pogonach deydi, bunaqangi insonlarni, gay xodimini. Masalan, qanaqangidir muammo balki shu yo'l bilan hal bo'lar, ommalashgan yo'l bilan hal bo'lar. Faqatgina gapirishimiz kerak emas, qanaqangidir o'zimizni bir ideyamizni berib yoki qanaqangidir bir taklif kiritib, bu mavzularni yanada yoritib borsak bo'ladi. Maslahatim shu Uzabzor kanalining admini Muhammad o'zi chiqib nima bo'layotganini hozirgi kunda shu o'zingizning kanalingizda gapirib o'tsangiz bu yaxshiroq bo'ladi. O'sha kanaldan olib, yana o'zingizning kanalingizdan video materiallar olib, hozirgida har bitta video blogger yana o'zini fikrini, o'zini
taklifini aytib chiqsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi degan umiddaman. Juda ham xursandman. Respekt video blogerlarga, bunaqangi YouTube'da mana shunaqangi mojaro bo'lganini tashab qo'ymadinglar. Kimlardir hype uchun qilayotgandir, kimlardir qo'llab-quvvatlash uchun, kimlardir boshqa yana niyatdadir. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham bu mavzuni ko'tarish kerak, bu mavzuni tagiga yetish kerak. O'sha gap do'stlar, kuch birlikda biz edi o'zimizni odamni xafa qilib qo'ymaymiz. Video blogermi? Albatta orqasidan turamiz. Biz video blogerlar bir-bir bilan tortishamiz, bir-birimiz bilan tortishamiz. Mana masalan, qachonlardir Sanjar Usmonov bilan o'rtamizda konflikt bo'lgan. Hozirgi kunda u mendan, men undan xafa emasman. Bu narsa bo'lib o'tadi. Hayotdan xuddi shuni. Juda ko'pchilik aytadi, YouTube mana g'iybatxonaga aylandi. Yo'q, mana hozir o'zingizlar eshitib turibsizlar, mana g'iybat emas, aynan endi mavzu chiqdi, shu mavzuning yechimini topish uchun mana blogerlar yoki obunachilar fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar, bu masalalarni yana qanday hal qilsa bo'ladi. Blogerlar esa mana shunaqa kunda bir-birini qo'llasa, poddeshka qilsa, bu juda ham maqtovga loyiq. Maladis. Boshqa gapim yo'q. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Fikrimni qo'shsangizlar like, qo'shilmasangizlar dislike. Fikrlaringizni va takliflaringizni kommentariyada yozib qolamiz. Xayr do'stlar, omon bo'linglar.